Har doimgidek narxini boshida aytaman. 11 100 dan 5 sotix yerimiz sotuvga chiqdi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Aniq manzilimiz Hasanboy Betonkadan ichkariga 6 kilometr yuriladi. Fasad размер imiz 12 ga 42 bo'ladi. O'zini парковка uchun joylari ham, зеленый zona uchun ham joylar bor. Birinchi liniyada joylashgan. Qatnovi ham bemalol shaharga. Yerimiz yarim tayyor holatda. Ozgina расход qilib kirgizsanglar ham bo'ladi. Oynalari qo'yib, tomlari yopib qo'yilgan. Suvlarni ham ko'rishingiz mumkin, oqib turibdi. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q ekan egalarini aytish bo'yicha. Uyimizda ikkita chetda katta зеленый zonalari bor. Kiruvchilarda o'ng qo'lda санузел imiz. Ichkariga kirganimizda общий 5 xona dedilar. Bu tomonimiz oshxona. Katta, ko'rishinglar mumkin. Bu xonamizda zal. Родительский спальня, o'zini ichida санузел lari bor. Bu joyimizda спальня bo'ladi, детский. Bu yog'imizda yana bitta родительский спальня, o'zini ichida санузел i bilan. Hamma xonamizga tabiiy yorug'lik tushib turadi. Hamma joyga панорамный oynalardan qo'yilgan. Har doimgidek egalarining nomeri bilan aniq lokatsiya Telegram kanalimizda bo'ladi. Sizlar bilan Ibrohim, bizda foydali.